Birinchidan, hurmatli sudya, hurmatli majlis ishtirokchilari, bizda prokuror qatnashyapti sudimizda. Hurmatli advokat, siz bu prokuror bilan tanishdingizmi? Hozir bir sud majlisida sudya o'zini uniformasida o'tiribdi. Hurmatli prokurorimizni kimligini biz bilmaymiz. Na hujjatini ko'rdingizmi yoki guvohnomasini yoki formasi ham yo'q. Bu narsaga men to'g'risini aytsam ikkilanayman. Va iltimos qilaman hurmatli advokatimdan prokuror bo'yicha xulosangiz aytsangiz. Prokuror bo'yicha birinchi sud majlisida demak tanishtirilgan haqiqatda prokuratura xodimimi yo'qmi shunga shubha bilan qarayaptida bular. Birinchi sud majlisida tanishtirilgan prokuror shaxslari haqida. Yo'q, bizlar bunday guvohlik guvoh bo'lmaganmiz bunga. Siz tanishtirgan balki bo'lishi mumkin. Mani shubham bor, to'g'risini aytsam. Prokuror hujjatingizni olsam. Lekin prokurorligimni birinchi sud majlisida o'zi tanishtirilgan, e'tirozlar bo'lmagan. Hurmatli advokat, bunga nimamiz? Hozir hujjatlari yo'q ekan, uni hujjat sudga hujjatlar kirish degan ishlar yozildi. Talab qanaqa, hurmatli advokat, gapirsangiz-chi? Qanaqa sud talab qanaqa? Uniformada kelishga endi hujjat bo'lishi bu holatga aniqlik kiritish sud vazifasi. Sud o'zini qonunda belgilangan tartibda sud protsessi ishtirokchilari, masalan, men advokat bo'ladigan bo'lsam, men qonunda belgilangan orderimni taqdim qilib, orqasidan guvohnomani ko'rsatishim kerak. Shundagina men ushbu protsessda qatnashishga ruxsat beriladi. Prokuratura xodimining haqiqatda shu yerda ishlashligi, haqiqatda buyrug'i bormi yoki yo'qmi, bu masalalarga sud aniqlik kiritish kerak. Bu narsalarni men marhamat, da'vogar nimani qaysi bor e'tirozingiz?